Tola hozir masalaga bitta narsani o'qib beraman, diqqat bilan eshitinglar. Sizning O'zbekiston Respublikasi prezidenti ishonch telefoni orqali 2023 yil 11-iyul kuni palon-palon raqam bilan ro'yxatdan o'tgan murojaatingiz Chirchiq shahar qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi tomonidan o'rganib chiqildi. Xo'sh. Murojaatingizni o'rganish jarayonida murojaatingizga ko'rsatilgan g'alaba, adres, ko'p qavatli uyning yerto'la qismi toza ahvoldaligi. Toza ahvoldaligi va yerto'la eshigi quflangan hamda yaxshi ahvoldaligi aniqlandi. Dalishi bu yerda mana palon qarzdorligim bilan qo'rqitishgan. Qisqasi podpis boshqarma boshlig'i o'rinbosari S. Ubaydullayev ekan. Hozir masalaga toza va ozodib yerto'lani ko'rsataman. Bu bizni eshikdan kirishimiz, podizimiz to'yist. Bismillahirrohmanirrohim deb kiramiz-da endi. Bu bizni pochtamiz. Yaqinda mahallaga chiqib Azamat aka degan odamga aytgandim, pochtadan hech kim foydalanmaydi dedi. Foydalanmagan pochta shunday turishi kerak, mana. Endi toza va ozoda podvalimiz. Shu ahvolda. Bu yerda qarzdorligim ham kelgan, qarzdorligi bo'lsa, men qarzdorligimni to'lashdan qochayotgan joyim yo'q. Так. Skameykani o'zim olib kelib o'rnatdim, simonni o'zim qildim. Ana bu kichkina bog'cha yaratgandim, ko'karmadi soyaligi uchun. Men bu qilgan ishim uchun davlatdan pul so'rayotgan joyim yo'q, yoki qarzdorligimdan minus qiling degan joyim yo'q. To'laymanki, to'lash kerak bo'lsa. Sizlar mana buni tozalab, to'g'irlab beringlar. Hozir yaqinda o'rnatib ketgan oynani ko'rsataman men sizlarga. Uni orqasidan bitta xotin Tamarami deya kimdir kelib, men bilan urushan qilgan oynani olib tashlab chiqdi. Yaqinda mana shu eski oynani olib kelib, mana mana bitta oyna yo'g'ida yomg'ir pomg'ir yog'sa, mana bitlar suv bo'lib ketardi. Sen oynani o'rnatgan oynamni olib tashabsan deb kelib, men bilan urush qilganda, mayli siz o'rni o'rnatgan ekansiz, lekin qatga o'rnatish, qatga yopishtirdingiz. Nimadan ushlayotdi bu oyna? Shamolda sira mana bitlar oyna bo'lib ketmasin deb chetga olib qo'yganman. Bu oyna turibdi mana bitta, hech kim olib ketgani yo'q. Bundan 1,5 yil oldin shirkatga murojaat qilganman, mahallaga murojaat qilganman. 4-chi etajdan suv oqib, krishadan mana balkonimga kirib, balkonimni devorlarini yuvib ketyapti. To'g'irlab beringlar deganimda, ha, sek-sekin qilamiz dedi. Mana oradan 2 yil ham o'tib ketdi, hali qilishgani yo'q. Lekin qarzdorlik jo'natishga ustasizlar. Qarzdorlik bilan mana og'zimni yopa olmaysizlar. Hozir portalga yana murojaat qilaman. Kim keldi ko'rgani? Kim ko'rib ketibdi ana toza ozoda joyi? Ariza bergan menman, nimaga men bilan ko'rishmadi? Uzoq turmayman, sasigan podvaldan.